Assalomu alaykum, akalar. Xudo xohlasa, Damas daftarini olib bo'ldik. Buni chekkasida sariq plastmassalarni yopishtirib berganmiz. И buni ichida ledlarni qo'yib berganmiz. Zimmer A7. И ichkariga o'tganda signallarni установка qilib berganmiz bunga. Signallar led включатель bo'lgan. И bu yerda videoregistratordan Lenovo ustaligidan, uchta Lenovoli, uchta kamera, ichkari kamerasi o'rtaga chiroyli установка qilib berganmiz. И oldi, orqa oladi, качество lar chiroyli oladi. Orqa ham mana качественный ham katta dyumda oladi, полный. Bu sizlar bo'lgan. И buni jigarlarni установка larni qilib berganmiz. Orqa bagajlari ham, bekilari ham bo'lgan. Albatta, orqa bagajlarga o'tganimizda ham videoregistrator kabinada turadi. Mana bekiladi. Ochiladi. Xudo xohlasa, osti bo'ladi. Bitta bekilib, bitta ochiladi. И tagida tormoz туменника larni ham tormozlarga ulab, ikkita tomonga, ikkaloviga ham bittadan qo'yib berganmiz. Xudo xohlasa, kimga shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, o'zimizga aloqa chiqib kelaversa, chiroyli qilib beramiz.